Assalomu alaykum. Chimyonovsk kanalining aziz obunachilari, zo'r yaqindan bizga kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringizga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga dushanba 29-aprel 2024-yil. Biz Farg'ona viloyati Quvat tumani Akbaroboddamiz. Akbarobod qishlog'ida Mirkomiljonlarni mana jicha kech qolib keldim, navoslari sotilib ketib qopti. Yangi joyi yo'lni bo'yida mana. Yangi mana suvarka chakalarimiz ham kelib ishlar qilishyapti. Nech bosh qoldi? Aka hozir 15 tami qoldi-da, 30 bosh kelyapti. 35 ta kelyapti. Xullas, yangi joy bilan tanishtiramiz. Bu buqalarni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariya fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turib, obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolar muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Semizidan olib kelyapsizlar, so'qim bobidan. Ha, bitta mazza qilib. So'qim ketalagan. Hozirga buni qarang. So'qim ketarasan ham uyat bo'lmaydiganidan. O'ta baland. Zo'ridan bitta olib kelishdi. Qancha sotildi mana bu? Hozirga buni 12 millionga berdik. 12 millionga berib yubordingizmi? Ha. Sotildi 12 millionga. Yaxshi, barakasin bersin, zo'r. Ha, olgandan batta emas? Yo'q. Marg'ilonga berdik hozirga buni. Oborib berasizmi? Oborib beramiz-da. Oborib berish bilan. A, dastlabga, ha. Yaxshi ekan, yaxshi navos beribsiz. Ha, biz o'zi yaxshi narsalar bo'ladi, hozirga yomon narsa bo'lmaydi-ku. Sotilganlari qanaqa edi? Ha, hammasi yaxshi edi. Hozirga mulaqa qarang endi. Hozir kiramiz ichkariga. Buni nechi pul bu? Tish buzgan, buzmaganmi? Pul mana oldingizda endi ochamiz hozirga. Ochmay qo'ying, mana ko'rsatmay qo'ying, aytavering. Tish buzmabdi. Ha, buzuq, ha? Buzuqing. Endi yaxshi, birodarlar. Nima dedi? Bo'y 120, bu 120 yo'q, lekin 30 semiz. Nima bo'p? So'qim bo'p. Yetalagani zo'r bo'ladi g'onidan. Nechi pul bu, Mirkomil? Hozirga buni 14.5 kam bu. 14 ing? Ha, unutur ya. Siz tırs-tırs sotin. Yaxshi. Tırs-tırs sotyapmiz hozirga endi. Bab so'rashyapti, bab. So'rashyapti. 14 ham deb. O'tib beramiz hozirga. So'rashganda 14 ham deb yuboraver menda. U yeti zo'r ekan bu. Ha. Hozir ushab qarshi bilib beraymiz menga. Ushab. Ha, bu shuncha ham bo'lar. Qarang. Ha, bo'lar ekan. Yaxshi ko'rsatyapti. Bu qarang, belini qarang. Yaxshi ko'rsatyapti, zo'r. 14 million 500 ming kam bor. Xullas 14 million kam bor. Savdolar shurasidan ichkariga kirib, qolgan navoslarni ko'rsatamiz, yo'lni bo'yini ko'rsatib qo'yamiz. Ha. O'ta yaqin joyga yo'lni bo'yi keng qilib, chiroyli qilib joy qilib qo'yishdi mana. To'rt sotik joyga. Ha. Ha, toshlar terib tashlamas. Ha, endi hozirga birinchisi endi ettalab mol tushdi. Ha. Shunga miy qoldik. Toshlarni terdirib, suvlar chashtirib, chatga qildirib qo'ysa. Ha, hozir zo'r. Suvda nima bo'ladi bitta yetadan? Tepasini setkadan qirgizamiz xudo qancha? Bir 2 kunda xudo xolasa. Tepasiga taqa yozdirasiz. Ha, ha. Yarimiga yozdirsangiz ham yetadi mana mana. Ha, o'shunaqa. Mana yetdan yarimiga. Salqinga o'tib olaveradi. Ketdi, yuringchi. Oxirlarga qo'ydiribsiz. Oxirlarni nechi bildan keltirdingiz? Oling. Oxirlar ham cha qimmat bo'lib ketyapti. Hoj aka, hamma yo'q qimmat bo'lib ketyapti-yu. Vahima qilavermang, vahima qilmang. Bu ovozlar qarang, hoj aka, mulaqa qarang endi. Sotilmadimi bu? Sotilmadimi bir qo'l? Yo'q, bular mashinalar sotiladi-da mana. Otinglar olib qo'ydim bular, bir chiqaring endi, hoj aka bularni. Olib qo'ydingizmi, sotmasdan? Ha, bular. Ket. Aka, iltimos ozgina. Hutta. 15 bosh qoldi dedingizmi? Ha. Mana mallarda ham haydachi vakilingchi. Rosa turpoqqa qaramasiz, e? Shosh. Qani yurlaringchi? Bular biru 15 plus minus, biru 10 ligi ham bor, birodarlar. 1 metr 10 santimetr, biru jav baland bo'lsa 1.15 santimetr chiqadi. Shunaqa. 120 ligi yo'q ham lekin. O, bor hoj aka, o, o'tlandi. 120 ligi qani? O, turibdi. Bo'ldi, o'sha yerga boraylik, aytib beramiz. Hozir bo'ylan baland aytib qo'ysak, kelsa alda bo'lmasin-da, hardor umid bilan kelyapsiz oldingizga. Yaxshi. Mirkomil, necha bosh batta hozir ichkaridan? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Hadi. 15 ta ekan ichkarida. 15 ta dedimmi? 15 ta qolgan bo'lsa, mana qarang. Hozir safar yaxshi sotdingizmi? Ha, hozirga tugatib yubordik. Ha, tugatib yubordingizmi? Ha. Xo'p, kam bo'lmay. Bular ham tugatish kerak. Ha, shu hozirga. Yo'lida sotishingiz kerak bularni ham. Ha, yo'lda sotamiz. Olar qaydan bitta joyga to'playlik bo'lmasa. Narxni nima deysiz? Quyuq suyuq aytasizmi? Ha, bitta aytib qo'yaramiz hozirga. Ha, kichkinasi ham bor ekan mana bitta kichkinasi. Bitta kichkinadan kattadan aytib qo'yilaveradi hozirga. Bitta kichkinadan bitta kattadan narx aytib qo'yilaveradi.
Yaxshi ko'rsatmasin. Mana ovozda. Mana hozaka. Mana yetgan narsasini ham ko'rasiz. Murkomil yaxshi narsa. Buru 20 ekan mana u. Ha, bo'pti, buru 20 ligi bor ekan deb qo'yaman bitta. Hey, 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 hey. Ço'ç. Rosa boqadigan ovozda, birodalar, boqib, xudo xolasa. Mazza qilib yemlaydigan. Bir yil boqsangiz, inshaalloh xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Yana bilmadim, kimga qanaqa yo. Yaxshi ovozda ketdi. Bo'ydor yaxshi, yo'g'on ovozda. Chispirish deb. Targ'ilam yaxshi bo'lsa, gina targ'ilam. Ha? Nechi bildan deymiz, bir komil bilan. Hozirga 9 milliondan 13 milliongacha qo'ranchidi. 9 milliondan 13 milliongacha? Ha. Qani 13 millionlik qani 9 millionlik qani? Ha, 9 millionlar 10 ta turibdi. Ha. 2 ta. Ha, 10 narigilar. Qizilda yaqidagilar. Ha, ularda 13 milliondan. Qaysi? To'qollarda. Mana ikkalasi 13 milliondan. Ha, nargisda 13 million. Qizil bilan mana bu jigarli. Jigarim 13 million kam bor. Ha. Ha? Ha. Mana ularichi, mana ularis. Ularda 11 yarimdan. 11 dan, ne? 11 dan. Onda, unda jo hoja ke sinib ketdi. Dag'alar. Unda oshib ketib qolyapti hoja ke'lar. Oshib narx oshib ketyapti. Ha, 5000 qo'shib ketib qolyapti. Har dushanba olib kelyapsizmi? Har dushanba, ha? Har dushanba kelishorsizmi? Har dushanba kelaversan aka. Nechida kelasan? O'zi hoja ke bu o'zi hozir birinchida 5-6 ta o'z sotiladigan endi haliga chiqarmayapti demasin deb chiqaryapmiz hoja ke buni. Ha. Yangi joyimiz. Yo'ldi bo'yi. Mana katta yo'ldi bo'yida birodarlar. Bag'i Akbaroboddan bag'i Qaracha Farg'ona yo'lidan kelsa, nima deysiz? Bag'i Farg'ona yo'li Qarachadan burilsa, bag'i Akbarobod sentri birodarlar, bu yog'i Qarachani sentri, Qarachadan Farg'onadan Quvaga qarab yurganlaringda chapga yurasizlar. Birodarlar, mana shunda to'g'ri kelsalar mana qator do'konlar, magazinlar bor aldaqa. Xozmi magazin adashmasam, shuni yonida. Yo'ldi bo'yida. Yo'ldi bo'yida. Xo'p, Mirkomil 13 milliondan 2 ta to'qalingiz kami bor. Mana shu jigarrang bilan, ha, ko'rdinglarmi? Mana shu jigarrang bilan. Mana bu qizildi. Xo'p. Qolganichi, mana ular qancha dedingiz? 9 millionliklar qani? 9 million, o, 2 tamiz bor, 2 ta qilib. Ha, 2 ta uni, ha. Xo'p. 9 milliondan kami bor, ular kelishiladi. Endi bitta gapda, ya'ni safar shoshilmasdan bir 7 millionliklardan ham olib keling. Hozirki uni to'g'risi qimmat topib ketyapti. Mayda olayga olyapti, hamma qimmat. Hali bitta olib kelyapti, bas. Ha, qimmat to'g'risi. Bizga ham qimmat. Oluvchiga kel 7 million oldi, 8 millionga oldingiz, oluvchiga ham maroq keladi. To'g'risi. Mayda, mayda bozorda ham qimmat. O'zimizda ham qimmatda oluvchi. O'shaning uchun mashinaga 1 million qo'ysa, bu boqarman, boqadigan beryapti, hoz aka. Undan qo'shib dadir rag'imni olavergan yaxshi. Mashina 9 million deganingiz? Ha, mashina bitta, keyin o'ni bitta. Buni sal tushuncha jinqayib qotdi, qarang. Hoz aka, baribir biru aytganiga olmayapti. Kelishtirib beryapti, to'g'risi. Yo'lda berasiz. Yo'lda beraman. Ikkinga qarab gapiring. Yo'lda beraman sizga. Qattiqlik qilmayman deb va'da bering menga. Va'da berib, orzon ham berdim o'zingizga hozir aka. Mani menga emas, menga bitta bering. Yo'q, bitta bering. Endi boshqa, boshqa. Yana xudo xolasi. Qattiq va'da bering xalqqa. Xalqqa ham beramiz aka. Xudo sotyapti. Yo'lda berasiz. O, tog'alarga ham bering. O'sha tog'alar ham xaridor, birodarlar. Tog'alar Qoraqalpog'da qilishyapti. Andijondan? Ha, Andijondan. Xaridor, u qizil savdo qilishyapti. Ha, qizil bilan, ha. Qizil 12,5 million qilishyapti. Xo'p, nomerni ayting. 99 de. Ha? 636. 636. 99. Ha. 52. 99 52. Haligi kallasoqlardan bordi-yu, olib kelyapsizmi? Qaysi? Haligi kallasoqlarni yetalab ko'rsatdingiz. O'shaqalardan bir 10 ton topib keling. 15 topib keling. Xudo xolasi olib kelaman. Qalay yaxshi sotdingizmi o'shaqalarni? Ular zo'r ketdi, tuya. O'shunaqa obi tobi dedi-da o'shanaqa. Ha. Bir to'r oy shunda dalada boqib turib, shuni yemga qo'yib yuborsiz bo'lar edi-ku ondan. Ha, shu, shu shunaqa qilaman. O'shaqalardan olib kelasizmi? Olib kelaman. Mana qarang, 12 million. 13 million shuni yo'ldan ovozlardan olib keling. Ko'pgina olib keling. Bo'lmasa 8 millionlikdan ham olib keling. Zakaz bor. Bo'ldi. Bo'ladimi? Hurmatli birodarlar, telefon raqamlari sallohada bo'ladi, telefon qilaverasizlar. Aytilgan narxlar muhim emas, talashib tortib savdolashaverasizlar. Mana shuni narx qilishyapti. Ha. Chiroyli ovoz talashyapti-ku. Ovoz zo'r ekan-ku. Qancha bo'ldi? Qancha qildilaring aka? 11,5 million. 11,5 million kam bor. Bering. 11,5 suvda qilishyapti ular. Ha, bering 11,5 yashlar. Men 11 million 800 ming beringlar deyapti. 300 ming talashyapti. 300 ming talashyapti. Qimmat qurish ekan. Ha? Bering 11,5 ga. Yo'q. Hamma kelsin deb aytaman men to'g'ridan. Ha. To'g'ridan duo olib beraman. Shu novoz yaxshi, novoz. Yaxshi. Ko'rsatmasin, zo'r. Xo'p, hurmatli birodarlar, akalar, ukalar, opalar, singillar, videolarimizda so'zlarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, ma'zur tuting. Haftaning har dushanba kuni kelaverasizlar.
Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qilaversang, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar.